O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti hamda hududiy ichki ishlar organlari tomonidan giyohvandlik vositalarining noqonuniy tarqalishiga qarshi kurashish yo'nalishida tizimli chora-tadbirlar olib borilmoqda. 18-iyul kuni Jizzax viloyatida joylashgan Sangzor yo'l patrul xizmati maskanida Qashqadaryo-Toshkent yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Spark rusumli avtomashina to'xtatilib, yo'lovchisi Qashqadaryo viloyatining Ko'kdala tumanida yashovchi 50 yoshdagi muqaddam sudlangan shaxsning yonida 200 gram opiy va 2 gram marixuana giyohvandlik vositasi borligi aniqlandi. 19-iyul kuni Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanida Urganch tumanida yashovchi 48 yoshdagi shaxs ushlanib, yonidan 1 gram geroin giyohvandlik vositasi olingan. Holat yuzasidan tezkor tadbir davom ettirilib, giyohvandlik vositalari savdosiga aloqador Qo'shko'pir tumanida yashovchi 38 yoshdagi shaxs 2 gram geroin giyohvandlik vositasini 2 million 500 ming so'm pul evaziga sotayotgan vaqtida ushlandi va uning yashash manzilidan 31 gram geroin giyohvandlik vositasi ashyoviy dalil sifatida olindi. 19-iyul kuni Toshkent viloyatining Olmaliq shahrida yashovchi 21 yoshdagi shaxs 7 kg 200 gram marixuana giyohvandlik vositasini olib ketayotgan vaqtida ushlandi. 20-iyul kuni Toshkent viloyatining Zangiota tumanida Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida yashovchi 35 yoshli ayol to'xtatilib tekshirilganda yonida 150 gram gashish giyohvandlik vositasi borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olindi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida noqonuniy muomaladan 7 kg 860 gram giyohvandlik vositalari olindi. Hozirda giyohvandlik vositalarining O'zbekiston Respublikasiga noqonuniy olib kirilishi va tarqalishiga qarshi kurashish yo'nalishida tizimli chora-tadbirlar davom ettirilmoqda.